Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun yangi obyekt bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Chilonzor rayoniga qarashli hovli hujjatida 7 sutiga yaqin maydonga ega. Fasad 23 metr ekan. Demak, mana bu yonidagi yo'l tupik ko'cha. Mana ko'chalari keng. Sekin ichkariga kirib boramiz. Yana bir yutuq tarafi hali kirmasdan turib ya'ni stoyankasiga ham ega ekan mana qo'shimcha stoyankasiga. Demak, tashqarida ham bemalol 3-4 ta mashina qo'yadigan joy bor ekan. Qani endi ichkariga. Ketamiz. Demak, bu navis 9 metrlik navis qilingan. Mana tepalarni ko'rishingiz mumkin yangi. Mana hovlida 15 tupga yaqin daraxtlar bor, mevali daraxtlar. Havosi sezib turganingizdek juda toza, bahova joylar ekan. Mevalariga ham qarang, bu unumdor. Bu уже yeb tugatib bo'lingan olma. Yonidagi sal nordonroq bo'lgani uchun turibdi. 3-4 ta, lekin hali pishadi, shirin bo'ladi. Demak, ulgurib qoling shunday shirin mevali xonadonni sotib olishga. Tak, bu xonadonimiz ikkita qismdan iborat. Bu asosiy qism, mana ko'rib turganingiz asosiy qism, katta binomiz. Mana bu qo'shimcha yana ota-ona uchun qilingan ishlarda ham uslubiyalari bilan hozir kirib bu bilan ham tanishtiramiz. Ikkita xona bor asosan, sanuzellar. Ko'pchilik biror xonadonni ko'rgani kelishganda suvini so'raydi. Qanaqa ekan deb. Hozir mana naforini tekshirib ko'ramiz. Oh. Juda zo'r. Nafiyo, qani, lekin ichkariga. Tak. Mana bu yoqdan ham sekin kirib kelgan tarafimizni ko'rsatayapman. Chiroqlar. Yaxshi. Demak, asosiy qismimizda 5 ta xona. O'ng qo'limizda zal. Nechiga nechida? Bu 7 ga 3.5. 7 ga 3.5. Yaxshi. Siz boshqa qutini olyapsiz. Yo'q, o'sha. Toza bosib bo'ldi, ha. Demak, sanuzellar tugatilgan. Ko'p ko'rsatmaydi bo'ladi. Hamma sanuzellar. Bu yo'q. Kuxna, oshxona. Bemalol katta oila yashashi mumkin. 3.5 spani. Mana bu ikkinchi etajga chiqamiz. Mana bu yerda yana bitta xona. Qishki isitish tizimi to'liq qilingan. Mana bu yoqda qo'shimcha orqa ogorodlar ham bor. Biror chorvachilik, ya'ni qo'yliga yoki mol qilishga qiziqqanlar bo'lsa ham bemalol orqada shug'ullanishlari mumkin. Bu tepadagi bitta xonamizda 3.5 ga 380, ya'ni 4 ga yaqin xona joylashgan. Ikkinchi etajimiz bu. Bu ikkinchi xonamiz. Bu yerda detski ga mo'ljallangan xona. Chiroqlar ham qo'yilgan. Hammasi bitta o'sha to'pli pol isitish sistemasi qilingan. Endi mana chiqdik. Orqadagi xonani ko'rsatamiz, nazoratni.
Bu qo'shimcha orqadagi yer. Ha, deb hali gapirib o'tganimizdek, bemalol parranda yoki 3-4 ta qo'y qilib, bemalol qiziqqanda shug'ullanish mumkin bo'ladi. Xonadonda kuzatuv tizimlari ham o'rnatilgan, kameralar bor. Ko'rishingiz mumkin. Mahalla tinch, qo'shnilar yaxshi. Hozir orqa tarafdan ham ko'rsatib o'taman. Orqadagi. Yana qo'shimcha savollar bo'lsa, kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin yoki video tagidagi telefonga qo'ng'iroq qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Demak, endi xonadonni ikkinchi qismiga o'tamiz, ya'ni kichik qismiga ikkita xona ota-ona qilingan uchun, ota-onalar uchun qilingan. Demak, mana ikkinchi xonaga o'tayapmiz. To'liq eshik, romba o'rnatilgan, turganingizdek. Kirishda mana tapchan qo'yilgan. Tegiga bemalol bonka yoki bu narsalar joylashtirsa bo'ladi. Kondisionerlar mana ishlab turibdi. Mana ikkinchi xonamiz. Nechigini xonamiz? 4.5 3 3.5. Bu xonamizni maydoni 4.5 3.5 o'rtacha. Bu hozir derazadan kirib kelaverishni ham ko'rsataman. Mana haligi 9 metrlik navis. Endi ikkinchi xonani ko'ramiz. Oshxona ham mana shu yerda qilingan, bemalol dovstvo bor. Ikkita katyo, dux kontorni katyo joylashtirilgan. Mana bu ikkinchi xona. Bu ham hozirgi razmer qanaqa edi buni? Bu 2.62 3.60. 2.62 3.60 ekan bu xona. Demak, mana bu yerda sanuzel. Bitgan, hech qanaqa ish qolmagan sanuzelda. Isitish tizimi 2 ta, 2 ta zidaniya uchun alohida 2 ta katyo. Isitish tizimi 2 ta zidaniya uchun alohida duv kontorni o'rnatilgan. Demak, ushbu obyektimizdagi qisqacha ma'lumotlar shunaqa. Kimdir qiziqqanlar bo'lsa, bemalol kommentariyalar yoki telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Ushbu xonadon Chilonzor rayoniga qarashli, ya'ni Beshqo'rg'on mahallada joylashgan. Orientir Sobir Rahimov metro, buyog'i ippodrom, Olim polvondan kiraverish, 3 xil tarafdan kirib kelish mumkin bo'ladi. Bu xonadonga e'tiborlaringiz uchun rahmat.